Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Qadrli kanalimiz a'zolari, ushbu video lavhani tinglab bo'lib, like yoki dislike tugmasini bosasiz degan umiddamiz. Sizning fikringiz biz uchun muhim. Demak, allergiyani tabobat yo'li bilan davolash. 50 gram zirani kofemolkada yanchiladi. Ustidan yarim litr oqlanmagan qaynoq o'simlik yog'i quyiladi. 10 minut qasqonda qaynatmasdan bug'lanadi. Shisha idishga solib, bir hafta davomida issiq joyda, oftobda yoki batareyada tindiriladi. Bunday yog' organizmda teri immunitetini tiklaydi. Katta yoshlarga burun kataklariga 20 tomchidan, bolalarga 5 tomchidan tomziladi. Bir kurs davolanish 3-6 oy davom etadi. Davolanish oxirida tomziladigan yog'ni 1 tomchidan kamaytirib boriladi. Yog'ni maska, kompress, massaj uchun surtib ishlatish ham mumkin. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.